Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz sulh davlatining tashkil topishi. Sulh haqida gaplar ekanmiz. Sulh atamasi qanday nomda tarixiy manbalarda tilga olinishi va qachondan boshlab tilga olinganligi haqida ma'lumot berishimiz zarur. Sulh, sulh, sulh Markaziy Osiyodagi qadimiy tarixiy madaniy viloyat hisoblanadi. Bu haqda bu viloyat haqida ilk bor miloddan avvalgi 7-6 asrlarda qadimiy Avestada tilga olingan. Bu nom 20-asr boshlarigacha saqlangan. Miloddan avvalgi 6 asrda Ahmoniylar sulosi vakillarining Qoratosh xotirot bitiklarida sug'ota shaklida qadimiy Eron saltanatiga tobe qilingan satrapliklardan biri mamlakat nomi sifatida qayd etilgan. Yunon manbalarida Sogdianoi bu şekil Yunanlar tomonidan söz tarkibiga anaka, tegishlilik, mansublik ma'nosini bildiruvchi nisbat qo'shimchasini söz o'ziga qo'shib yuborishdan paydo bo'lgan. Xitoy manbalarida suli, sug'd yozuv yodgorliklari mamlakat nomini sug'd yoki sug'ut shaklida ko'rsatadi. Sug'd so'zining ma'nosi panda har xil ta'rif qilinadi. Masalan, sug'd, sug'd so'zi kuymoq, yonmoq, porlamoq deb ham izohlanadi. Bundan sug'dni muqaddas ilohiy olov bilan poklangan yer. Bu zardushtilik tasavvuriga ko'ra shunday ta'rif qilinadi. Tamashi tomonidan. Yana bir izohga ko'ra sug' atamasi sernam, unumdor yer deb tushuniladi. Bunga hozirga qadar pastlik, suv yig'iladigan joy, sug'ut deb nomlanishini dalil qilib olishimiz mumkin. Avestada sulh mamlakat nomi sifatida bir marta uchraydi. Ardvi sura yashdi, ya'ni obod yashdi va Ardvi Amudaryo, Ishqata, Paruta, Mauru, Sukuta, Xvarizm tomon hayotbaxsh suvlarni eltadi deya ta'kidlanadi. Avestaning Videvdat qismida esa Ahura Mazda yaratgan ezgu yurtlardan biri Gava deyiladi va u yerda sulhlar yashaydi deb ko'rsatiladi. Sulh mamlakati poytaxt Samarqand, Kesh, Buxoro sifatida keltiriladi. Sulh 3 yirik geografik hududni birlashtiradi: Samarqand, Buxoro va Kesh nashqob hududlari. Har uchala qism ham o'zaro tabiiy chegaraga ega. Zarafshon tog' tizmalari Samarqand, Kesh, nashqob o'rtasida, Karmanadan keyin Malikcho'li, Buxoro va Samarqandni ajratib turadi. Buyuk ipak yo'lining markaziy tarmoqlari sulh orqali o'tgan, natijada sulh xalqaro savdo munosabatlari muhim o'rin tuta boshlagan. Buyuk ipak yo'li bo'ylab sulh savdogarlarining qishloqlari, shaharlarda esa ularning mahallalari paydo bo'lgan. Sulhning til xalqaro til rolini o'ynagan. Bu hol Xitoy sayyohlari tomonidan sulh chegaralari haqida noto'g'ri tasavvur hosil qilgan. Sulh miloddan avvalgi 6-4 asrlarda avval Ahamoniylarga, so'ngra esa miloddan avvalgi 329 yilda Aleksandr Makedonskiy saltanatiga, undan so'ng esa Salakiylar va Yunon Baktra davlatiga tobe bo'lgan. Miloddan avvalgi 2-1 asrlardan boshlab sulh o'z mustaqilligini tiklashga kirishgan. Uning markaziy va mahalliy tangalar zarb qilina boshlagan. Va asta-sekin har uchala qism atrofida to'plangan konfederativ davlat uyushmalari ko'zga tashlanadi. Miloddiy 1-5 asrlarda sulh qushonlar, xoniylar, abdallar, kidarlar ta'sirida bo'lgan. Shu bilan birgalikda o'z nisbiy mustaqilligini saqlab qolgan. Sulh konfederatsiyasi miloddiy 6 asr o'rtalaridan 8 asr boshlarigacha siyosiy jihatdan kuchayib borgan. Arab istilosining boshlang'ich davrida 8 asrning 1 choragida to sulh podshohi Turg'ar davri oxirigacha sulh o'zining konfederativ xususiyatini saqlashga harakat qilgan. Turg'ardan keyin sulhda ixshidlik siyosiy hokimiyat tugab, mamlakat xalifalik tarkibiga singib ketgan. 6-8 asrlarda sulhlar Uzoq Sharq, Markaziy Osiyo, Yaqin Sharq mintaqalari savdosida asosiy vositachi bo'lganlar. Va bu tun buyuk ipak yo'li bo'ylab muntazam xalqaro karvon savdosini tashkil etganlar. Sulh bu davrda bekliklar va erkin shaharlar hamdo'stligidan iborat bo'lgan va ular o'rtasida Samarqand, Maymur, Kesh, Nashxor, Ishtixon, Kushaniya, Buxoro, Amul, Andhoy ajralib turgan.
Xitoygacha bo'lgan butun yo'l bo'ylab janubda Xotan, Sharqiy Turkiston orqali Lob, Nor, Yetsu shimolgacha So'q mulki hududlar tarkib topgan va ular 12 asrgacha mavjud bo'lgan. Bu yerda So'q hududlariga tegishli bo'lgan tasviriy suratlar. So'q devona ilk temir davrida. So'q devona so'nggi bronza va ilk temir davrining dastlabki bosqichiga kelib, So'q devonaning janubiy hududlarida atrof dehqonchi madaniyati qaror topgan. İlk temir davrida So'q devonaning barcha hududlari dehqonlar tomonidan egallanadi. So'q devona hududlarida ilk temir davri yodgorliklar bir xil suratda rivojlanmagan. Bu davrga oid yodgorliklar ko'proq uchraydigan va eng yaxshi o'rgangan voha bu Qashqadaryo vohasi hisoblanadi. Zarafshon vohasida esa Afrosiyob, Ko'ktepa yodgorliklari yaxshi o'rganilgan. Ko'ktepa yodgorligi Samarqand shahrida joylashgan eng qadimgi shahar shaklidagi manzilgoh hisoblanadi. Afrosiyob shahridan 5 km uzoqlikda joylashgan Ko'ktepa yodgorligining maydoni 100 gektar atrofida bo'lgan. Miloddan avvalgi 1000 yillik boshlarda hozirgi Bulung'ur yaqinida shakllangan. Manzilgoh 2-birinchi bosqichi 10-8 asrlar bilan belgilanadi. 2-chi bosqichi 8-chi miloddan avval 8-7 asrlar bilan belgilanadi. Manzilgohda arxeologik tadqiqot olib borgan olim Isamiddinov manzilgoh hududida 2 tepalik ustida qurilgan saroy va ibodatxona o'rinlarini topib aniqlagan. So'q hududiga tegishli bo'lgan Afrosiyob yodgorligi. O'tgan asrning oxirlarida amalga oshirilgan qazishmalar chog'ida Afrosiyob xom g'ishdan barpo etilgan miloddan avvalgi 6-5 asrlarga oid muhofaza devori vayronalarining tag qismida Samarqandning ilk temir davriga tegishli bo'lgan yodgorlik sifatida o'rganilgan. Ko'ktepa devorlarini qurishda foydalangan eski qavariq g'ishtlar bu yerda ham uchrashini Isamiddinov demak ta'kidlaydi. Afrosiyob maydoni demak umumiy maydon 219 gektar shimol 19 gektar akropolni tashkil etadi. Bu so'nggi bronza davri oxiri va ilk temir davrlarga tegishli bo'lgan shahar hisoblanadi. Ushbu suratda Afrosiyob hududidan topilgan devoriy suratlar o'z aksini topgan. Janubiy So'q. Janubiy So'q hududi arxeologiyasini o'rganishi bevosita Qashqadaryo hududidan topilgan yodgorliklar bilan bog'liq. Kesh vohasida o'tgan asrning 50-chi yillaridan boshlab Qabanov, Krashvenkova, Sakulayev, Lushpenkovlar tomonidan demak temir davri yodgorliklari sifatida o'rganilgan. Sakulayev bu yerdan Shurobsoy, Tanxozdaryo, Qizildaryo, Qayqoch kabi arxeologik yodgorliklarni tahlil qilganlar. Mudofa devorlari guvala va paxsadan qurilganligi aniqlangan. Taxminan 9-chi miloddan avval 9-chi 7-chi asrlarga asos solinganligini ko'rishimiz mumkin. Asosan Kesh hududidan topilgan Podoyotoq tepa yodgorligi haqida fikr yuritadigan bo'lsak, Podoyotoq yodgorligi Shirobsoyning chap sohilida joylashgan, bir tomonda Uzunqor yodgorligi bilan tutash manzilgoh hisoblanadi. Uning eng quyidagi qavaladan taxminan 4-5 metr chamasi qalinlikda barpo qilingan devor 2-3 qator qalinlikda saqlab qolingan holatni ko'rishimiz mumkin. Shaharning mudofa devori bevosita xom g'ishtdan qurilganligi o'z davrida 70 gektardan iborat maydonni yarim aylana shaklda o'rab turganligini ko'rishimiz mumkin. Uzunqor yodgorligi. Uzunqor yodgorligi shimoli sharqiy va shimoli g'arbiy tomonlarida Shirobsoyga tutashgan Uzunqorni g'arbiy tomoni Podoyotoq tepa yodgorligi joylashgan. Bu yodgorlikning mikro relyefda g'arbda daryo tomonda kiriladigan darvoza o'rni mavjud. Yodgorlikda qisman amalga oshirilgan arxeologik qazishmalar yuqorisida Ahmoniylar davri moddiy madaniyat majmuasi aniqlangan. Uzunqor va Podoyotoq tepa yodgorliklar oralig'ida dehqonchilikdan foydalanilgan ochiq joy aholi uy-joy imoratlari bo'lganligi tabiiy. Sangirtepa bu ham Kesh vohasida Uzunqirdan janubda joylashgan Sangirtepa yodgorligi umumiy maydoni 3 gektar. Bu yerda demak asosan uni xronologiyasi miloddan avvalgi 9-8 asrlarga oid, keyingi madaniyat qatlamlari 7-6 asrlarga oid degan ko'rishimiz mumkin qazishlar jarayonida. Uning markaziy qismida katta xona o'rni ochilib, devor yonida supa joylashgan, me'moriy majmua